Tushun, bir kun o'ylanishim kerak-ku axir. Senga o'ylana olmayman-ku. Nima? Turmushga chiqib nima umringni zavol qilmoqchimisan? Turmushga chiqishing mumkin. Faqat nimaga aynan bunga? Alo, joydami? Raskara dushkaga sig'masangiz kerak, e? Hey! Ko'milib yurish kerak, xonim. Gar ko'rsa qo'ndoq bo'lgin. O'shanga tekkin chun deymi? Nima bola ham? Yalmoqchi. Bola, bola. Ko'ringlar, chi bu ovozimni qanaqa bo'chirar ekansan? Qo'lingda nima yam kelardi? Mana bunday qil.